Hold my hand. hopma he islommai kim aytgan tu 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 joy o'sha yaxshi <architects> qaysi filmda sanasangiz hammasida bor oilani nisbatan buzilishga yaqin anava bo'ladi har doim oilada problema bo'ladi mana ham hinaga <im> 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 favorit deb o'ylayman lekin olishiga uncha ishonmayman и qanaqa bo'ladi u qoratanliklarni rasizm yomonligini biladi lekin gollivuddagi propaganda bilan bir xil harakat qilmaydi oto himoya ham bo'ls bermagan bo'la shuncha ideya qilgan zo'r narsalar qilganda oxirid mea qilganda masalan nia okr uchun kino olish kerak mas man urushni yomon ko'raman nimagachi bilmayman man urushni yomon ko'raman lekin sen bilan gaplashib o'tirishni yaxshi ko'raman oskarni yozilmagan yozilmag to'g'ri kelmaydi deyapsizlar yo'q man uchun to'g'ri keladi bilmayman buni olmasligimni bilaman qarasam intriga uchun berdilar ha assalomu alaykum kino tanqidchini yana bitta vipuski bu kinoxona podkastimiz bizada bugun ilk soni bo'ladi va bugun biza oskarga nomzod etib uh, qo'yilgan filmlarni muhokamasi obzori bo'ladi bugun man mehmonlar chaqirganman hammasi kino ijodkorlar hisoblanishadi uh, bittasi yosh uh, kino kinorejissyorimiz sardor faxriddinov sardor faxriddinov o'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti kino va televideniya rejissyorligi fakulteti bitiruvchisi undan tashqari ko'pgina qisqa metrajli filmlar rejissyori hisoblanadi hozirgi kunda dog' nomli qisqa metrajli filmi ko'p lab festivallarda ishtirok etib nufuzli o'rinlarni qo'lga kiritmoqda ho'p undan keyingi mehmonimiz bo'lsa jasur aka jasur turabxo'jayev art house loyihasi doirasida rejissyor yolqin to'ychiyev ustozligida dramaturgiya va rejissura yo'nalishida dars olgan bundan tashqari rossiyalik rejissyor aleksandr sukorovning kinour va danila kuznetsovning kino tili va kino onlayn kurslari tinglovchisi hisoblanadi keyigi esa bizani e, kino blogerlarimizdan bittasi sheroz norqulov o'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutining prodyuserlik yo'nalishi bitiruvchisi hisoblanadi undan tashqari kinobek youtube kanalining asoschisi bugungi e, mavzuyimizga qaytsak oskarga nomzod bo'lgan filmlarni obzori bo'ladi xudo xohlasa va bu ijodkorlarimiz aynan qaysi filmlarni favorit deb hisoblashadi o'zligi uchun va u yerda oskarda juri bo'lib o'tirganlarga qanaqa qiyinligini bugun biz o'zimizda sinab ko'ramiz juda yam bir yaxshi muhokamali podkast uyushtiramiz degan umiddaman ho'p boshladik birinchi bo'lib savolim sardor akaga sardor aka sizni fikringizcha eng yaxshi film oskarda qaysi bo'ladi shu doimgida bitta javobim bor bittasini aytish judayam qiyin avatar put воды filmi tar filmi topgan meverik fabelmani назапном фронте без перемен все везде и сразу нериа говорят женщины треугольник печали o'tgan yilgidek qiynalyapman bu yil ham mana avatar пуи ko'rmadim tan olib qo'ya qolaman nega ko'rmadingiz kinoteatrga tushmoqchi edim nimagadir hafsala bo'lmadim bilmadim ko'rolmadim nega sizni o'ziga chaqira olmadi bilmadim balkim judayam uzoq yillar o'tib ketgandan keyin bo'lgani uchundir o'zi aslida teskarisi bo'lishi kerak nimagadir tushishga bilmadim tushaman ba baribir hali ham ketyapti mani nazarimda ho'p sizlarchi avatar kim ko'rgan man ko'rdim biza ko'rganmiz passivlar keyingisi tar tar tara ko'rdim sizlar ko'rdim ko'rdim demak bu bitta odam keyingisi topgan meveri xabarimiz bor bu ikkinchi qismi hisoblanadi yig'imi yaxshi bo'ldi topgae ko'rmadim fabelma ko'rdim hop ko'rdik прекрасный film chiroyli film juda ham ayniqsa kino kino bo'lgani uchun ham balkim balkim spilbergi bironta filmi mani shaxsan o'zimi zeriktirmagan v shu shu narsa davom etyapti mana yillar sayin elvis ko'rdim yo'q ko'rmadinizmi yo'q ko'rdim nima deydi favoritmas favorit emas mani uchun balurman конечно nima desa bo'ladi велиkiy gеtsbiy uh -huh. mulin <laughs> rush filmlarini <laughs> rejissyori bazlurman mana elis presn bo ham suratga oldilar uh -huh. ancha yil oldin bir kitobda o'qigan edim elis pressini biografiyasini uh -huh. endi qiziqarli voqea o'zi hayotidagi qiziqarli voqealarni o'qigan edimda uh, bu ijodkor bu ijodkor o'sha payt qiziqib qolgan keyin qo'shiqlarini uh -huh. eshitib işte, keyin yillar o'tdi keyin mana hozir filmi chiqdi qiziqdim ok, qanaqa bo'larkan deb aktyor ostin batler yomon emas yaxshi elis pres plastikalarini yechgan harakat qilgan yomon emas hammasi yaxshi lekin nimagadir juda ham tezda film bagemskiy ra filmi bor o'sha freddi merkury b ko'rsangiz o'sha qahramonni ichki dramasini ichki travmasini ko'rsatib olib chiqqan film ko'rasiz achinasiz quvonasiz to'g'rimi man achinishga ham quvonishga ham ulgurmay qoldimda elvisda elvisda lekin tez nazarimda qanaqadir ulgurmay qoldim kinoni hazm qilish <laughs> tezligini boisi anaqada u elvis ichki dunyosi emas qanaqadir karyerasi karier, haqidagi filmda karyerasi haqidagi film bu elvis pressi haqida deb bir og'iz bilan aytolmaman a mana shuni kelinglar anaqa bilan solishtirsakchi blondinka bilan u ham типа shunaqa bo'ldi lekin unda ichki kechinmalar ko'proq oi chiqildi blondinka endi uni anaqa deyishdiku asosan badiiy to'qima deyishdiku va qaysidir kitob asosida ha qanaqadir kitob asosida endi u blondinkani manimcha karyera umuman ikkinchi planga tushib qolganmi u uchinchi to'rtinchi plan merli manroni emas o'sha o'zini norma norma Jane. norma jn norma jeynni ko'proq ko'rdikda biza filmda hmm. bu qiziq bo'ldi to'g'risi masalan uh, kritiklar tomonidan juda yomonlandi bu film nimaga yomonlandi balki cho'zilgandir balki qanaqadir uch soatdan ham oshiqdi nima qilibdi bu film bu yo man yomonlanmayapman to'rt soat bo'lmaydi man masalan ko'raverardim endi nima desa bo'ladi manga blondinka yoqdi manga blondinka yo'q ho'p nimaga yo'q deb o'ylaysiz mana shu blondinka chunki faqatgina eng yaxshi aktrisada bor a nimaga man ko'rishni xohlagandim misol uchun лучший filmda endi to'g'risini aytaman man sizlarga buyerda masalan mana shu лучший film mana shuncha film bormi Uh, bitta film olib qolgani olmadi degani de qolgani yomon film degani ham em, emasda de. uh, uz, o'zini o'zi tushib qolmagandi endi blondinka va qo'yilmagan lekin o'zini tomoshabinlarini topadida o'zini tomoshabinlarini topishga ulgurdi ham tar elvis presliniki yana hmm. blondinka ham bor edi yana qaysilar yani shunaqa e... tarbaoi tarbayo manimcha kompozitor anaqa haqida haqidaku bo'lgan inson haqida realniy исторiya bo'lmagani uchun balki qo'yilmagandir ya'ni hayot bo'lma obraz bor lekin uni ani hayot qanchalik shunaqa kechgan o'zi hayotda balki o'zi umuman unaqa emasdir balki bizni qanaqadir merlin manroga nisbatan qanaqadir simpatiya simpatiya uyg'otish uchun olingan kinodir balki qanaqadir dramaturgik shablonlarga noto'g'ri tushgandir balki finalini o'ya anaqa kinoshniy emas adabiyot nima nima deydi badiiyay badiiy final bo'lib qolgandir balki endi kino kinosi bor ну bilmadim daje endi oskardagi hakamlarga ham sal tushunish qiyinroq balki ular ham sizlarga o'xshab bir ikkitasini ko'rmagandir o'zi blondinka haqida blondinka haqida niman tfu merlin manro haqida boshqa filmlar ham bor albatta nima ana an fabelmand o'ynagan o'sha stiven spiberg onasini o'ynagan aktrisasi mishel williams o'sha aktrisa ham anaqani o'ynagan melli manroni o'ynagan sizchi sheroz aka qanaqa qaraysiz kirmaganiga chunki qarang mana даже ham olsak u ham spibergd bundoy olib qarasa to'g'rimi o'zini hayoti olib chiqilgan tarra adikelvi sizni fikringizcha nimaga u kirtilmagan shov shuv bo'ldimi bo'ldi anu qaraydigan bo'lsak mana bu nomzod bo'lgan filmlarga qaraydigan bo'lsak deyarli hammasida <laughs> e, muammo bor jamiyatdagi muammo ko'tarilgan shaxsiy muammo oilaviy muammolar ko'tarilganda <laughs> anaqa blondinka esa faqat nisbatan faqat shaxsiyda jamiyatga ta'siri yo'q misol uchun e, oskarni e, jurilarini ekin o'zini kriteriyalari borda de. ma'lum darajada kriteriya manimcha o'sha kriteriyalarni qaysilarigadir mos tushmagan film u bu film bundan ko'ra yomonroq degan ma'noda emas misol uchun man elvisdan ko'ra ancha yaxshi deb o'ylayman har taraflama blondinkani elvisdan ko'ra yaxshiroq manimcha har taraflama yaxshi lekin o'sha elvisga ham nisbatan bunday olib qarasangiz gollivuddagi muammolar deysizmi umuman karyera oiladagi muammolar hamma narsani ko'rsatib berganda boyagi siyosat bor harbiy xizmat uchun qora qoratanlilarni mahallasida yashab o'sha mahalladan chiqib bu boyagi endi o'sha davr uchun madaniyatga mos bo'lmagan uslubda chiqqani uchun davlat tomonidan anaqa tushadi zapretga tushadi va armiyaga jo'natiladi uh -huh. bu o'z uz o'zidan boyagi siyosiy anaqasi borda jamiyatga ta'siri bor filmda blendinkada manimcha unaqa anavi nisbatan kamroq blandinkada anavi yo'qmidi yuqori pog'onadagi insonlar ya'ni o'sha qanaqadir deputatlarmi bir nimalar borborborbor bor edida man eslayapman shunaqa narsa глобальный muammo emasda lekin u misol uchun qora tanliklarni ichidan chiqqan oq tanlilar yoki qora tanliklarni o'zi jamiyatda o'rnini topishi bu muammo kattaroq muammo lekin misol uchun bitta chiqqan qo'shiqchi deymizmi misol uchun aktrisani u misol uchun rahbariyat bilan o'sha tepadagilar bilan qanaqadir munosabati bu nisbatan kichkinaroq to''rii bizada shundayo'sha uchun o'sha uchun manimcha anaqa qilishmagan jamiyatga nisbatan tomoshabinga nisbatan ta'siri unaqa katta проблемalarni ko'tarmayapti ha mana shu variant variant shaxsiy fikrim ho'p yana sizni endi anaqangizni aytaylik qaysi biri oladi лучший film sardor faxriddinov nazarida avatar ko'rmadim yo'q <laughs> ko'rmaganingiz <laughs> mayli qaysi biri oladi savol aniq ammo avatar yoqib <laughs> qolsachi ko'rganimdan <laughs> keyin bu sizni avatar <laughs> oladi deb qolsamchi bu sizni muammoyingiz говорят женщины oladi deb qolsamchi говорят женщин ko'rganmdan keyin xo'sh ho'p ko'rganlaringizn ichida qaysi biri oladi lekin chiqmabdida o'sha говорят женщины ijtimoiy tarmoqlarga chiqmabdi shunaqami jasur aka topomtopom man ham yaqinda ko'rdim и eng qizig'i u endi kinoteatrlarga keldimi bizarga endi keldi bizarga endi kelibdi an u oskar qo'yilibdi endi qo'yishimiz kerak globus oldimi qaysidir nominatsiya los ldi a oldi eng yaxshi aktyor oldi o'shandan keyin miyadagi o dea yaxshi kedi зеленый knigа ham shunaqa bo'lgandiku o'zbekistonda negaun yarim yil o'tgandan keyin nimaga ket kelmayapti qaysi kameraga qarag nimaga ket kelmayapti kid kelmayaptianaqa murojaat qilamiz ha nimaga ket kelmayapti uni ham olishini kutyapsizlarmi yoki lekin anaqada oldiku u mayli bu лучше filmga qo'yilsin yoki umuman oskarga qo'yilmasa ham o'zim shaxsan o'zim kutyapmanda chunki u ham shov shuvlarga sabab bo'ldida shovshu sabab bo'ladimi yo'qmi говорят женщин говорят женщины haqida kinosi haqida ijtimoiy tarmoqlarda yozilgan nima haqdalig ha ho'p sizga yana qaytamiz sizni javobingiz bular ham javob berishi kerak yo'q eng yaxshi film hozir qaranglarda o'rtoqlar banshi inisherinani ko'rganimdan keyin bansha inisherinani ko'rib tugatganimdan keyin bir kun umuman film ko'rmadim o'zi aslida har kuni film ko'raman har kuni film yoki serial ko'raman banhi sherlarni ko'rganimdan keyin bir kun film ko'rmadim banhi inshei shunaqa filmki nima desa bo'ladi ko'rib turib oddiy mavzu oddiy mavzu qanaqa qilib epladi deysizda o'sha martin makdonax o'zi martin makdonexni bundan oldingi filmlari ham qiziqarli u komediyaga o'zini nazari bor rejissyor buni oldingi filmlar o'sha семь психопатов yana залена b o'sha filmlar juda интересныy juda интересный banshins ham xuddi o'shanaqa ruhda xuddi o'shanaqa nazarda olingan film yoqdi do'stlik buni tagida baribir banshheaga anaqa ovoz berib turibsiz hozircha muhabbatdios keyin to'xtab turing на fronti фронте без перемен на запном фронте без перемен bu haqiqiy вайнный drama judayam yaxshi vayniy drama remark bo'lgani uchun ham shunaqa yaxshi film chiqdi deymizmi endi baribir adabiyotni ekranga olib chiqishni o'zini qiyinchiligi borda hamma ham o zo'r asar endi ekranda zo'r chiqadi bu bo'lmaydida buni olib chiqishni o'zini podxodi bor ha o'sha kitobini o'qiganman kitobdan ko'p joyi yo'q ну lekin o'sha rejissyor o'sha kerakli joylarini olib yaxshi vaynniy drama bergan bizaga o'sha urushni ujasini urushni yomonini urushni qiyinchiligini uyqusizligini hamma hamma narsasini bergan uh -huh. urush mavzusi o'zi qanaqadir o'zim uchun juda nozik mavzu shuning uchun ham назапный фронте без перемены ko'rganimdan mazza qildim shu назапный фронте без перемен qanaqunda адаптированный senariyda olsa kerak fikringizcha balki balki endi bilib bo'lmaydi chunki o'tgan yili juda ko'p adashdim <laughs> <değil> mana <mi? gülüyor> <Ben gülüyor> mana shu film oladi mana shu film oladi i bo'lib qoldimda shunaqa bo'li shuning uchun hozir hech nima dyolmayman endi taminimni <laughs> <meyit> aytaman mayli <laughs> триголник печали bizar jasur aka bilan bir soatdan oshig'ini ko'rdik birgalikda birgalikda ko'rdik qolganinichi qolganini uyda o'zimiz ko'rdik bir soatini uyda ko'rdik o'sha bir yarim soatini o'tib ketganini bilmay qoldik lekin to'g'risi nima deydi bir og'iz bilan aytganda siyosiy film agar kimdir siyosatga qiziqib siyosatni ichidagi siyosiy satira siyosiy satira kimdir qiziqsa agar ну olib kirib ketadi lekin bir og'z bilan aytsal o'qazib yborgan joylari bor sal o o'sha kapitalizm haqida ozgina o'tqazib yuborishgan suhbatlar cho'zilgan deysizlarmi yo suhbat ham cho'zilmagan nima desa bo'ladi черезчур ochib yuborganda biz o'zimiz tushunib turibmiz nima haqida gap <gapore> ketayotganini a uni ustiga ular yana dialog qilyaptida shu haqida o'rtoqlar biz tushundik ular faqat sizlani biz ham o'ylaylik sizlarni auditoriyani o'ylamaganda ular siz tushunayotgan narsani boshqa tomoshabin tushunmasligi <gög> mumkin o'shalarga qayt va qayta myas q qaf tuyuldida shunda balki sal yumshatish uchun ham gapirgan bo'lisherda balki mana shu film bo'yicha siz xullas qotdik o'shanda uchta film aytamanda uchta film aytaman bansh nihe тригольник печальный на западном fронте безперм mana shu uchalasidan bittasi ovoz berasiz mm. uh, umid qilamizki oskar uh, oskar jurilari sardor faxriddinovga o'xshamagan bo'ladi borman Bola, yaqinda ular hamma filmlarni ko'rishgan bo'lishadi um. va bitta filmga ovoz berishadi degan umiddamiz keyingisi sheroz aka sizni fikrlaringiz qaysi birini favorit deb bilasiz va nima uchun endi shaxsan men uchun hozir avatar suv yo'li favorit deb o'ylayman lekin olishiga uncha ishonmayman i qanaqa bo'ladi u именно man uchun m shaxsan man uchun mana shu filmlar ichida avatar suv yo'li favorit nega shaxsan man uchun lekin oskarni berishmasa kerak ayniqsa b eng yaxshi filmni bermasa kerak deb o'ylayman nega mana shu ko'rgan filmlarim ichida mana shu nomzodlarni ichida nisbatan g'oyaviy tomoshabinga gapirayotgan gapi misol uchun g'oyaviy tashlayotgan xulosasi nisbatan yaxshilikka qaratilgan nima ekan shu g'oyangiz spoyler bo'lib qolsa siz gaiveriz gapiravering gapiravering spoyler bo'ladi qarang o'zi otz ha o'tqazi oinglar yo o'zi ozgina voqeasi bilan ochadigan bo'lsak yerdagilar yana qaytdi va avatarlar yana qarshi hujum qildi avatar keyin jek tushundi hujum unga bo'layotganini va boyagi xalqni saqlab qolish uchun ketdi endi umumiy voqeaviy anaqasi shu liniyasi bunda jek xohlayapti man dedi hozir chekinishim ya'ni taslim bo'lishim orqali oilamni ham saqlab qolaman deyapti xalqimni ham saqlab qolaman degan narsa borda oddiy narsada и основной oxirigacha jekni gapiradigan gap shu bo'ladi oilamni asrashim kerak oilamni asrashim kerak hozirgi paytda misol uchun juda ko'p filmlarda ma qaysi filmni sanasangiz hammasida bor oilani nisbatan buzilishga yaqin anava bo'ladi har doim oilada problema bo'ladida mana shu ham hammasida oilada prоблеma ya'ni oilani oilani boy markazlashgan oilani saqlab qolishi emasda uni наоборот tarqalishi misol <laughs> uchun mana bu argentina bir ming to'qqiz yuz sakson beshta ozroq ko'rdim tugat olmadim mana shunda e, ota o'g'li xotini va qizi bo'ladi va hammasi o'zi uchun прав bo'ladi misol uchun u argentinada bo'ladigan o'sha diktaturaga qarshi sud jarayoni haqida hikoya qilish mumkin lekin oilasidagi kichkina jarayonda hamma прав bo'ladi hech kim hech kimga qarshilik qilmaydi qizi adasidan misol uchun sigaret so'raydi hech qanaqa ikkilansiz ma deb qizga sigaret beradida bunda unaqa narsa emas nisbatan o'g'illarni tarbiyalaydi o'g'illarni bo'ysundiradi основной anaqasi shu yana bitta narsa afatar haqida o'zi to'g'ri juda ko'p gapirish mumkin endi qisqaroq qilishga anaqa qilaman insonda mana insoniyat yaratilgandan beri to hozirgacha inson tarixi bor birinchi misol uchun o'sha ibtidoiy davr deymiz keyin sal rivojlangan davr boshqa davr o'sha şey, insonni asl tabiatida bor misol uchun erkak kishi ovchi misolda odam oldin misol uchun ishlab pul topmagan kompyuterdan pul topilmagan ovlab topilganda o'g'liga ovlashni o'rgatadi ov qilib baliq ovlashni o'rgatadi kamondan o'tiladi insonni boyagi -in eng o'zagida bo'lgan anaqalarni ko'targanda jims kemeron jemis kemeron o'zi mana bunaqa rejissyorda boyagi qora tanlilarni rasizm yomonligini biladi lekin gollivuddagi propaganda bilan bir xil harakat qilmaydi o'zini anaqasi boshqacha yondashuvi boshqacha misol uchun filmda ekranda ko'rinish beradigan aktyorlar avatarlarni aytmaylik filmda ko'rinish beradigan aktyorlarni ichida qora tanli aktyor yo'q e'tibor berib ko'ringlar bir qora tanli aktyor yo'q lekin film qora tanliklar haqida emas deb aytolmaysiz chunki film qora tanliklar haqida buni ozgina tushuntirishga harakat qilaman e, avatarlarni yashash tarzi umuman yurishi soch turmaklari hammasiga e'tibor bering bular qora tanliklar qora tanlilarga boyagi kolonizatsiya bo'lganku vaqtida man misol uchun yevropaliklar kirib borgan afrikaga xuddi o'sha narsani faqat boshqacha ko'rinishda boshqacha sayyorada ochib bergan voqea bu tushunyapsizmi типа qora tanliklar bu avatar boyagi ko'rinishini o'zgartirdi ya'ni qora tanli muhitga o'tdida u endi odam ajratish mas oldin shunaqa darajada ajratilganda yani, misol uchun qora tanlilar ка endi yani, avatardek boshqacha maxluqdek qaralganku yani, oldin yevropada xuddi mm -hmm. shunga jeymes kemeronni munosabati bu buni misol uchun bitta qorani olib chiqib qora tanlini olib chiqib to'g'rog'i uni kamsitib keyin oxirida uni g'alaba qozontirib qilsa hozir man sizni ensoimiz qotadida bunga buni biz oddiy deb qabulqil qil olmaymiz endi mana shunaqa narsalar bor o'sha uchun ham man uchun avatar favorit favorit i keyin juda ko'p narsa kutmagan avatardan o'zi bitta narsa kutgandim boyagi chiroyli manzara grafika kutgandim haqiqatdan ham kutgan narsamni ham oqiladi и plyus ajoyib g'oya ham o'ylab berdi keyin boyagi migratsiya haqida ham zo'r anaqasi bor mana misol uchun o'sha chekinishi boyagi hozir misol qaysidir davlatda misol uchun o'sha tarixda bo'lgan urushlarda xalq qochib ketadi tashqi tashlab chiqib ketadi jek ham xuddi shunaqa ish qildi va filmni oxirida bitta so'z bor ko'rgan bo'lsangiz boyagi yevaga ulangan payti jek aytadi ekeyin o'ziga göz o'zi man oilamni asrab qolishim kerak deb turgan payt oxirida aytadi yo'q man kurashishim kerak ekan deydi ya'ni davlatimni tashlab ketmasdan endi bunday olib qarasakda hozirgi zamon davlatimni tashlab ketmasdan man kurashishim kerak ekan deydi kino tugaydi shu joyda juda chiroyli man chun oila haqida qo'riqlash dedingizku lekin u nimaga faqatgina o'zini oilasini faqatgina o'zini xalqini o'ylayapti hujum qilishayotganini sezib turibdi odamlar ularga hujum qilishayotganini sezib turibdida va boshqa qabilani ham nimaga qo'yyapti xavfga qo'yyapti nima u faqat o'zini qabilasini yo o'zini oilasini o'ylaydi boshqalarni o'ylamaydimi shunda qarang qisqacha u qanaqa tushuntirishga harakat qilaman hozirgi paytda man ukrainada oddiy voqea bo'ldi hamma ukrainadan chiqib ketdi ukrainani o'zini xalqi ham chiqib ketdi hech hch hammasi o'zini oilasini bola chaqasini olib chiqib ketdi nimaga o'zini asrab qoldi yo'q ular hammasi qolib birlashib kurashsa kurashish imkoniyati ham bor edi ularda <coughs> lekin mana hozir biz tashqaridan qarab ko'rib turibmiz chiqib ketmasa bo'lmasdi ular halok bo'lishi mumkin bitta bomba tushishi boshqada halok bo'lishi mumkin u <coughs> oilasini olib chiqib ketdi oddiy fuqaro <coughs> va biz buni to'g'ri deb hisoblaymiz jeham o'zini oilasini asrab qolish uchun chiqib ketgani manimcha to'ppa to'g'ri bu ham lekin oxirida o'shanga qarshi fikr beradi o'zi yo'q deydi man baribir qolib kurashishim kerak ekan asrab qolishim kerak ekan demak qahramonni fikri o'zgaradimi shunda oxiriga qaytayotganda chunki boshid boshqacha fikrlayotgan bo'lar shunaqa hop avatar haqida jasur aka siz ham ko'rganman <coughs> dedingiza avatar sizni favoritingiz va shu fikrlarga munosabatingiz qanaqa um, yo'q manda avatar manimcha favorit emas manda favoriti yoki bas bo'lishi mumkin yoki говорят женщины bo'lishi mumkin yo'q mani shaxsiy favoritim s oskarni favoriti bo'yicha agar oskarni oskar oskarona o'ylaydigan bo'lsak говорят женщина bo'lishi mumkin oskarona mumkinman sizni tushundim ha bizla ham tushunaylik tomoshabinlar ham tushunsin o'zi umuman olganda oskarni tarixidan boshlab hozirgi paytgacha no, uh, olinadigan mundoq ko'rsangiz hamma film juda ham art haus emas yoki juda ham oddiy film emas o'rtalikda yo o'rtalikdan or sal pastroq ham bo'lishi mumkin ba'zida gollivuddan bir qanaqadir intelektualniy art hous kino chiqqanmi o'zi yo'qmi o'zi gollivuddan o'zi umuman olganda shuni masalan meksikadan chiqqan masalan o'sha mishel frankolar chiqqan inaritolar chiqqan and... lekin mana bu endi akademiya nima deydi amerikanskiy akademiyani premiyasiku bu o'shani oladigan bo'lsak qarang yo o'sha remark anaqasi bo'lishi mumkin g'arbiy frontda o'zgarish yo'q filmi lekin bu hozir in, иностранный язык ha shuni dhe, nazarga olinglar hozir ko'rib qoldim dedim на западном фронте без перемен germaniya tomonidan ishlab ishlab eh, chiqarilgan nima tovarmidi bu film suratga olingan film uh -huh. eng yaxshi filmga ham qo'yilganda как parazitda to'g'rimi hada hada u yerda mana o'ylanlar на западной фронте bes перемен yaxshi film netflixda yaxshi prosmotrlar yani ham bo'ldi bu filmda bu o'zi urush mavzusi hozirgi z avlod ko'radimi deysiz ну lekin ko'ribdi qarang shuniham endi hozir anvi более insoniy tarafdan o'ylaydigan insoni g'alatisi gap chiqdi xullas gapiravering nima desa bo'ladi fabelman oladigan bo'lsak ani sof insoniy tuyg'ular yaxshi ochib berilganda hech qanaqanaqadir ortiqcha narsa yo'q deb o'ylayman fabelman olishi ham mumkin lekin ey shu shu aytgancha shunga berise spilbergi simpatiyasi bor akademiya tomonidan uchun shuni hisobga shu uchun bermasligi ham mumkin spilberg balkim avatar путь воды jems kemero va, va spilberg bor bu kinochilarni anaqasini o'ynaydigan narsalar qo'yganda a qitiqlaydiganiilaydigan ah, narsalar qo'ygan juda qitiqlaydi demak mana bu filmlarni nomini o'chirib tashlab rejissyorlarni nomini yozib chiqish kerak ekanda to'g'rimi bilmadim yo'q biza o'zimiz favoritim mana o'zim сразу ham manimcha jiddiy favorит все везде сразу a yigirma to'rt yilni boshida <laughs> lekin rosa shov shuv bo'ldi bilmadim bo'ldi man keyin unga tahliliy bir video qildim hech qanaqa просмотр yig'madi lekin yilni oxiri bo'ldi hamma anaqa mukofotlarni urib tashlayaptida keyin voy shunaqa film bo'lgan ekan deyapti odamlar man sizlarga yilni boshida tahlilini qilganman hech kim qaramadi xullas shunga xafaman bu oskarga juda yam anaqa og'irlik qiladi u kino manimcha olishiga shu yo fabelman oladi yo sh говорят женщина oladiyoki banshioladi yoki hammasi olar ekanda to'g'ri nimagadir ishongim kelyapti banshinisherni olishiga hech kim ta tmay ko'rgansizlar k' mana qaranglar siz ko'rdiniza ko'digiz qanaqa nima deysiz film haqida siz ayting qarang tarda hamma narsasi endi moddiy taraflama aytaylik hamma narsasi hamma narsasi bor qanaqadir yeah. mm. uh, bir minimalizm zamonaviy hayot tarzida yashaydigan o'zini erkaklar bilan bir xilda his qiladigan va hech qanaqa feministik anaqalarni his qilmaydigan ayol haqida uh, film o'zini erkaklardan boyagi boshida ham boagi intervyu payti savol beradi shunaqa nima deysiz yo'q man o'ylamayman bunaqa boyagi kosmonavtka bo'lmaydiku degan ma'noda bir xilda o'ylaydi va o'shanaqa hayot tarzi kechiradigan ayol endi yaxshi tomoni demoqchimanda endi nima uchun favoritligiga ozgina asos ke asos bering va hayotida muammolar paydo bo'lishni boshlaydi ya'ni o'sha o'ziga bog'liq bo'lmagan muammolar bo'ladi hammasida boyagi birinchi psixologik muammolar paydo bo'lishni boshlaydi u ham nimaga hamma narsasi комфортныйda uni и eng mayda detallar boyagi soatini yonib qolishi ovozini chiqishi eng mayda shovqin eshik taqillashi уже unga borku kak og'ir psixologik zarba bo'laveradida chunki u sal anaqa qilib aytadigan bo'lsak ideal hayotga moslashgan ayol bo'ladi filmni anaqasi nima oxirida hamma narsa bo'ldi boyagi portlaydigan joyi bor как kulminatsiyasi deb qarasak o'sha oxiriga chiqib anaqa qiladigan joyda yiqiladi o'shandan keyin ketadi osiyoga va o'sha joyda mlic sahnalar bor misol uchun ko'chada mehmonxonaga kirishdan oldin o'sha osiyolik yigitlar gap otadi unga ueb an shunaqa narsalar qiladi kirib ketadi keyin uh, sayo shar yani, u sayohat qiladi boyagi apoklipsis oa olingan yo'ldan kema bilan boradi va cho'miladi cho'milgan joyda sharsharani ichki tarafida cho'miladi ya'ni ommaga qo'shilib cho'milolmaydi уже u boyagi ayol ekanligini his qilishni boshlaydi qahramon to'la to'qson foizga deyarli o'zgarishni boshlaydi именно o'zini g'oyaviy anaqasida va oxirida boyagi havaskorlarga qiladigan dirijorligida hammasi ideal chiqib chiroyli bo'lib final bilan tugaydi va mani o'ylashim bo'yicha film to'g'ri man uchun favorit emas man uchun boyagi film ol endi oskir berishi mumkinda u oskardagilarga endi bilib bo'lmaydi bilib bo'lmaydi lekin mani uchun oxirgi o'rindagi film oxirida shunda ayolga aylanyaptimi rost akam yo'q o'zi ayol u ayol ochildi tushundngizmi boshida ayollig esiga tushdi deysizmi boshida tan olmaydida ui ayolligi esga tushgan bo'lsa manimcha oskar ololmasa kerak anaqasichi u nima qilib qo'yding оо bir jinslilarni targ'ibotichi основнойда bitta narsani sal boyiqa fikr bo'lsa ham anaqa qilaman oskarda oskarda o'zi hammamiz bilamiz o'zini qanaqadir bir yozilmagan kriteriyalari bor va bu narsa yo'q deb kimdir e'tiroz bildiradigan bo'lsa so'nggi bir yigirma yillarda g'olib chiqqan filmlarni hammasi emas ko'pchiligi o'sha kriteriyalarga mos birinchisi misol uchun oilaviy problema ya'ni oila buzilishiga mos bo'lishi kerak yoki o'sha jinsi buzuqlar haqida qanaqadir fikr bo'lishi kerak yoki e, davlatiga asosan mana bu xorijiy tildagi filmlar bork mana shunda juda ko'p oladigan yani shunaqa o'zini siyosiy tuzumiga qarshi qanaqadir g'oya tashlashi hmm, hmm, bu bu, bu to'g'ri ana shu narsalar bo'lsa o'sha filmlar ko'pincha g'olib chiqqanda hammasi emas ko'pincha misol uchun oddiy misol uchun boyagi joker chiqdi однажды gollivud chiqdi и keyin parazit chiqqan paytda parazit ulardan ustunlik qilgan joyi ham shunda bo'ladi o'zini o'sha koreys tuzumi haqidae o'shanga qarshi tanqidiy fikr koreyslar tomonidan berilgan chunki amerika akademiyasiga qiziqda chet hmm. elni siyosati chet el atrof muhiti va ularni muammolari ularga qiziq va uni ekranda ko'rish ular uchun faat o'zizni davlat bu asos qila olmaymiz asos qilib qilibu fakt qilib olmaymiz ham и buni uh, inkor ham qil inkor <laughs> ham uh, qilolmaymiz rahmat fikr uchun uh, rejissyorlik boshlovchilik pulti sardor akaga man topgandi nimaga hech kim topgan ko'rmadim ko'rmadizi man ovoz bermayman chunki bitta o'rtog'im aytdi topgan ko'rdingmihui kinoteatrga bergandim u kinoteatrga tushgan edi man tushmadim tushmadim keyin u aytdi topgan ko'rmadingmi yo'q internetga ham chiqibdi ko'rein telefonimna ko'rib qo'yibmanda o'n 10 daqiqasini keyin bildim film bilinadi baribir katta ekranda ko'rilishi kerakligini shu o'n daqiqasiga kelganda vijdonim qiynalib o'chirib qo'ydim ha bo'ldi katta ekranda ko'raman katta ekranda keyin ko'rmadingiz keyin shu bilan qolib ketdi'iga <laughs> <o zıge, gülüyor> qaytib chaqira olmadi to'g'rimi shuedan ham kelaylikda agar chaqira olganida siz albatta borib ko'rardingiz chaqira olmadi chaqiraolmadi man avatarni sizni to'xtang avatar bular fikr aytdilar siz ham ko'rgan insonsiz qanchalik qo'shilasiz yo qanchalik qo'shilmaysiz siz nima u film avatar yaxshi aytolizufyaxshichui o'n uch yilda akalar o'n uch yil gapirish <laughs> kerak ko'pchilik mana u kinochilarni именно shu sohadagi insonlarni avatarga nisbatan osi syujetda nisbatan slabiroq bo'shroq bo'lib qolganligi uchun ko'pchilik manimcha jiddiy qabul qilmayapti keyin ham anaqa multfilm bo'lib qolgan degan bir tanqidlar ham rosa o'yinga o'xshaydi o'yinmi nima boshqa kino bloger o'rtoqlarimdan o'sha kino ko'p şey, ko'radigan yani do'stlarimdan so'rasam o'zi uh, kinoni zo'r tushunib zo'r gapirib beradigan umuman kinoga aloqasi yo'q o'rtoqlarim bo'ladida mana to'g'risi <laughs> o'shalar oldin kelib <laughs> avatarga tushmadingmi ke sardor dedi yo'q tushmadim desam вооще mazza qildim e dedi sen nimasiga shu ko'rgan narsangi yana boshidan qaytarmadim manu narsa bo'lmadimi endi ozgina aldab suldab sullabbunq Yo, desam yo'q deydi o'sha kemerinni oldingi filmlarini esla deydi o'sha titanik hmm? концовкаsini eslab uh, avatar birinchisini концоkasini terminatorlarni birinchi konовкаini eslab xuddi o'sha nostalgiya bo'ladi sanga qaysidir ma'noda dedida dedi, dedi. o'sha narsaga qiziqdim man hammasini avatarda qo'ygan qo'ygan ham qiish xuddi o'sha titanikda chiqib ketishga harakat qilishadiyu suvda qolib ketib shunda esizga tushadida xuddi o'sha narsa yaxshi agar shu narsalar bo'lgan bo'lsa nostalgik momentlarni bergan sharsan o'zim ikki marta ko'rdim ikki marta kinoteatrga shu darajadami ikki marta birinchi marta man to'g'risi qanaqadir bir yetib bormadi o'sha anaqamga chunki bo grafikaga juda ko'p e'tibor berdim deyarli tushunmay qoldim to'g'risi kutgan filmlarni o'zi man o'zim ham birinchi marta muxlis ko'zi bilan ko'ramanda birinchi muxlis ko'zi bilank' hech narsani tushunmay qolasiz unda mazza qilib ko'ramanda xullas грубо говоря mazza qilib ko'ray kino ko'ray deyman masalan kino ko'ray ikkinchi marta ham ko'raman boshqa nazar bilan ko'raman o'zimga kerakli narsalarni olamanmi yoki yo'q o'shanaqa nazar bilan ko'raman shu avatarni ham ko'rish kerak ekan rahmat ko'raman avatarda manimcha uchinchi qismga rosa ko'p ischora berib ketgan cameronni o'zini uslubi da grafika ham boshqa anaqasi ham o'sha o'sha lekin favorit emas sizda yo lekin manimcha favorit emas ava qarang bular aytyaptilarki avatarda bularga qolgan avatar bula nominatsiyalar nomzodlar bo'yicha kuchliroq g'oya <gayadu> deyaptilar sizni fikringizcha sizni fikringizcha qaysi birida ko'proq narsa gapirilgan <laughs> uh, misol uchun hozir tomoshabinlardan ham bunaqa savol ham bo'lishi mumkinda hozir bizani ko'rib bular faqat filmni etu nomini aytib ketyapti nimaga nima demoqchi o'zi ichiga kirishmayapti misol uchun fabilm ayapmiz просто biza ko'rganmiz tushunyapmiz bularni orasida ko'rmagan bo'lishi mumkin yoki ko'rib tushunmagan bo'lishi mumkin xuddi shunaqa mana buni ham hozir fabilbai haqida gapirib beraylikmi yo'q gapirib bermanglar nima uchun bizaga yoqyapti misol uchun sizga ham yoqyapti u film qarang bitta narsani tushuntirsam bo'ladimi g'oya hammamiz o'zimizni g'oyamiz bor man uchun kinoni kino qilib beradigan g'oyani исsпoлненияsid qanchalik manga oddiy исполнение bo'lsa o'sha idealniй гениальный g'oya bo'lsa ham uni исполненияsi oddiy bo'ladigan bo'lsa man unaqa jiddiy qaraolmayman endi qanchalik sal balandparvoz gap bo'lmasin lekin qanaqadir oddiy masalan banshiisheri g'oyasi unaqa katta emas lekin uni ispolненiyasi uni qo'ygan kadrlari boshqa umuman olganda aktyorlik aktyorlarni ijrosi ho'p to'xtanglar shu ijro yeah. boshqacha bo'lganda ya'ni badiiy yechim boshqacha bo'lganda man uchun o'sha badiiy yechimni qanchalik original qo'ygani man uchun muhimroq kattaroq rol ya'ni g'oyasi unaqa katta bo'lmasa ham ya'ni masalan nima edi g'oya avatarni ham katta bular aytdilar hamma anaqasini aytdilar judayam nima deydi global muammolar qo'yilgan zo'r g'oyalar qo'yilgan tushunasizi lekin sizga banshsh olib chiqqan narsasi qiziqroq chem avatarni katta g'oyalardan to'g'rimi manimcha shunaqada juda ko'pchilikka o'zi mana shu film nisbatan o'ziga yaqin oladi sababi borda ozroq mana shu bольший anqa bo'yicha gapirsam shu film haqida muhokama yoqadi mundoq qarasangiz uh, mana bunaqa yaqinlik borda filmda o'sha joyini tushuntirishga harakat qilaman nimadir ish qilmoqchi bo'ldingiz nimadir is qilmoqchi bo'lasizda bo'ldi hamma ishini yig'ishtiraman bugun mana shu ish qilaman deysiz hamma ishni yig'ishtirasiz odamlar bilan gaplashmaysiz o'sha ishni qilasiz qilasiz qilasizda bog qanchadir muddat o'tgandan keyin boyagi anaqa so'nib qoladiku o'sha boyagi o'sha ish qilishga bo'lgan xohishingiz so'nib qoladiku vaqt o'tgani sari so'nadi so'nadi va o'sha ish qilinmaydi qolib ketadi ayni mana shu narsada filmda hmm. boyagi kolin far sizni dangasaligingiz bo'lsa boyagi do'sti ismi esimdan chiqib qoldi o'sha do'sti sizni boyagi o'sha ichingizda yongan olovingizda yonish uchun hamma narsa qilib ko'rasizda bitta qo'llaringizni ham kesib tashlaysiz boshqa qilish uni ko'rgan sari unda yana ishtiyoq bo'lyapti to'g'ria to'g'rimi boyagi endi boyagi bir hissiyotlardi olib qarasa ikkalasini o'sha ikkita hissiyot bir biri bilan tortishida bu konflikt insonni ichi ichi haqidada bu film o'zi man endi shunaqa deb tushunib qabul qilganman qildim chunki <laughs> o'sha rostdan ham o'sha ko'rgandan keyin bir kuncha mana shu xayolda yurdimda shu film haqida keyin turib turib sekin oже moslashishni boshladim filmga nimaga nimaga debdi boyagi oxirida bitta anaqasi bor gapi bor o'shandan keyin man sal tushungandek bo'ldim portlashlar bo'ladi orolni narigi tarafida o'shanda aytadi portlashlar to'xtadi a deydi ha lekin ula, ular baribir qiladi deydi nimaga desa o'rganib qolgan ular deydi типа tushunyapsizmi siz biz mana shu misol oddiy kun tartibiga o'rganib qolgan bo'lsak bir kun nimadir qanaqa geниаьный ni senariy yozaman deb hamma ishingizni yig'ishtirib şey senariy yozishga borasiz ma'lum nuqtaga yetgandan keyin shunaday to'xtaysizda ishingizni yi'ishtirib yana o'sha oddiy hayotda davom etasizda man manimcha manga mana shu to'liq tushuntirib bera beroaan fikrimda mana shu narsada umumiy anaqasiga o'rganib qolgan ha ular o'rganib qolgan portlashlarga man urushni yomon ko'raman nimagachi bilmayman man urushni yomon ko'raman lekin sen bilan gaplashib o'tirishni yaxshi ko'raman o'sha bekorchilikdau o'zi bu bu dialog a nima deydi oddiy tuyulishi mumkin lekin urush bilan buyerda san urushdan ko'ra man san bilan gaplashib o'tirishni yaxshi ko'raman ko'ramadeda do'stiga o'sha naryoqda bo'layotgan urushga munosabat munosabatichi xalq o'sha temanir olib chiqilgan deb o'ylamaysizlarmi urush ham mavzu bo'lmaganmi deb so'rayapman yo'q albatta bor bu urush ham bor ham bir o'zimizni shaxsiy munosabatani opasimidi singlisimidi opasiedi adashmasam nega hamma hamma jamiyatni ustidan anaqa qiladiyku ketish kerak ketadiyu oxiri ketadi ketadi oxiri ketadi hmm. shu bekor bekorga ketmadida uyda xat keyin hammasi yaxshi manda sen ham kel deydi как бы qat'iyatda opasi qat'iyatliroq bo'ladi nisbatan o'sha necha yildan beri misol uchun turmush qurmagan birorta hech kim bilan yaxshi ko'rishmaydi <laughs> <laughs> <tari> boshqa qilmaydida lekin oxirida boyagi o'sha oroldan chiqib ketgan yagona odam bo'lib qoladida endi mundoy olib qarasa o'ha biz ekranda ko'rgan qahramonlarni ichidan yagona g'olib bo'lgan o'sha bo'ldida filmda qolgan hamma mag'lubiyatga uchraydi eng eng zaif qahramon deylik shu o'lgan opasini yaxshi ko'rib yurgan bola borku u u nima demoqchi u filmda o'sha personaj kim nima ayta oladi tushundinglar kim haqida gapiryati bari kogan obrazi bari kogan hozir gollivudda bir yosh rejissyor bir uchqun bo'lib chiqayotgan rejissyor deman aktyor aktyorlardan biri nega qo'shilgan u juda yaxshi performane o'shanga savol javob beraylik nimaga qo'shilgan nimaga qo'shilgan va nimaga unaqa fojiali yakunlandi uni taqdiri deylik savol как endi bu ham shaxsiy fikrim to'g'risi misol sizlar boshqa qo'shilmasanglar filmda masnmin tomoshain man uchun qanaqadir bir samimiyatda u qahramonni anaqasi sal jinniroq bo'ladi misol uchun sog'lom bo'lib sog'lom odamga ham o'xshamaydi jinni u jinniga ham o'xshamaydi hamma narsani oddiy qabul qiladi opasi haqidagi savollari ham oddiyda juda ham sodda bu sani opasi ekanligi haqida o'ylab ham ko'rmaydida oddiy samimiy qabul qiladi boyagi opasiga borib sevgisini izhor <laughs> qilgan joyida ham prosta boyagi san mani yaxshi ko'rasanmi ham demaydida san manga o'xshagan bolani yaxshi ko'rarmiding <laughs> deydi yo'q <laughs> desa bo'pti deydi borib <laughs> o'zini tashlabyuboradi juda kuchli epizod o'sha zo'rda samimiyat zo'rda endi manimcha o'sha hozir aytdim sizga qanaqadir hissiyotlar bo'lsa o'sha boyagi samimiyat holatidagi anaqa qahramon o'sha holatni ochib berish uchun o'sha filmdagi mana shu obrazlar qahramonlar chunki mana shu barmoqlarini kesgunigacha boshqa film edida u shu kesishni boshladi umuman janr o'zgarib ketganday tuyuldimi qanaqadir sizlarda ham bo'ldimi shu narsa yoki kutib turuvmi turuvmidinglar oshunaqa bo'lishini jiddiy qabul qilishni boshladik o'sha o'ylanmadim mana bunaqa o'tirgan bo'gansizlarda keyin уж to'xta o'ylanmadim beshta barmog'ni kesib tashlagandan keyin shu tamom bo'ldingiz nima bo'yapti otdiyu eshigga qarab xo'sh bolani o'lishi manimcha qanaqadir adasi Dada's barad, <laughs> dadasi militsiyada militsioner'ldi o'sha bilan ham qanaqadir bog'liq bo'ldi chunki u adasini orasida ham qanaqadir konflikt bor edi juda katta nizo bo'ladi u uradi bilan doim uradi uyiga borsa ham uradi shuning uchun ham ki uyingda bir kun qolay deydi o'sha bir kun qolganda o'sha opasini yuziga haqiqatlarni gapirib tashlaydi hamma joy ras balki endi o'sha nima deydi qanaqadir o'sha sof tuyg'ularga o'rin yo'q bu orolda demoqchimi hmm. bilmadim uni hmm. o'ldirish bilan bog'liqda bilan e и uni adasini o'zi ko'rib turibdida balki adasi o'sha milisyani o'zi o'ldirayotgandir o'sha oroldagi qanaqadir tuyg'ularni yoki anaqalarni <laughs> shunaqa bo'lishi <laughs> ham mumkind to'g'ishunaqa kolin farelga to'xtalsakda eng yaxshi aktyorga ham qo'yilganda nomzodi favoritlarni ichida turibdi mundoq olib qarasak o'zi i nima deymiz shu obrazga ko'pincha har doim ham bunda yulduzli bo'lavermaydida rollari bilasizlarku o'zi ijodidan e, xabaringlar bor qanaqa qaraysizlar oltin anaqa oltin globusni qo'lga kiritdi deylik a bunga qanaqa qaraysizlar qanchalik eng yaxshi koмediyniy filmni e mana shu mana shu rosa muhokama bo'lyapti qaranglar elvis dramada berilyaptida banshi eisherinaga muzikl berilyapti muzikl emas eng film filmemasmi komediya и muzikl qo'shilib a drammada elvis bo' dramani yarmidan ko'pi muzika edida da dramada elis olgan adashib ketishgan bo'lsa kerak hahozir shunaqa oap manimcha uncha munosib ham ko'rmasdim to'g'risi kimmi eng yaxshi erkak nega nimasi yoqmadimu aktyorni sizlarga yo'q ostim aytib o'tdimu ostin batler harakat qilgan yechgan man unda masalan man o'zim elvis ko'ryorganim yo'q bitta elvisga o'xshashga harakat bo'lgan parodiya bo'lgan degan gap so'zlar yuribdi shunga qanaqa qaraysaz u elvis bo'lmaganu ну elvisga parodiya bo'lgan deyishyapti odamlar endi shaxsan filmda yutuq va kamchiligi deb qarasak tom henks u, u bildinglarmi eng yomon <laughs> roli deb o'ylayman золотая малинаga rosa qo'yilibdiku ko'rib shuncha paytdan imenно mana shu aktyorni ikkinchi rolda tushgani kolin kolin farel anaqani aktyori elvis o'ynagan aktyor anaqasini manimcha pasaytirib qo'ygan chunki juda ko'p e'tibor tortib ketgan u rolda qanaqa darajada o'ynashidan qat'iy nazar tom parkermida tom parkermia tomprkr u mana bunaqa narsa ham borda film asar qanaqa boshlanyapti asar qanaqa boshlanyapti polkovnikni hikoyasi bilan boshlanapdi sizlarga rok звезда главныйd polkovnik ikkinchi darajada elvis bo'lganmi shunda kaan ochganman deydi Men qilganman Elvis. Men Elvis. Men o'ldirmaganman demasida Men o'ldirmadim men o'ldirmaman ular siz sizlarni tanladi tomoshabinlar. tanlai qadar film o'zi o'sha Rapsodiya bilan Ray bor ko'rgan bo'lsanglar unaqa Jeremy Fox o'ynagan adashmasam adashmayotgan bo'lsam. Jeremy Jeremy Fox? Ha, adashmay aytgan bo'lsam Jeremy Fox. jemi fjeimi fo o'sha o'ynagan o'sha ikkita kinoni qanaqadir bir miks holatdagi kino deb qabul qildimda mana shu <laughs> elvisni <laughs> boyagi siz aytganga o'xshab qahramonni anaqasini olmoqchi bo'lganda kichikra stilda kinoni umumiy uslubini o'sha reyd uslubini olganda boyagi qanaqa qilib chiqib kelib qanaqa qilib pikka chiqib qanaqa qilib o'lishlarigacha problem lekin juda ko'p boyagi man kino tilida qanaqa bo'ladi bilmaymanku boyagi aktyor holatda turgan payti juda ko'p boi to'xtab turgan bunaqa yasama kadrlarda ijro emasda muzika keyin ranglar bilan bo'yab tashlaganda aktyorni erkin ijro qil olmagan manimchada qanaqadir bir boyagi modellarga o'xshagan holatda bo'lib qolganda rol ijro etmaganda aktyor o'tdim holatlarda pauza holatlarda faqat mana крупnыйa yaqinlashaveradi bir xil muncha yerga urib pastga tushib yo'q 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 yomon kino emas ba bazurmanni o'zini kinoga подxodi bor o'sha dinamik dinamikali film masalan o'sha великий гетbi великий геsb уровенga chiqolmagan deyapsiz yo'q великий геb birinchidan asar keyin mana bir yomon ko'rib qaranglar yo'q elvis o'zi o'ziga yarasha поdxod qilgan bu nimaga bayopikka nimaga elvis elvisni dardini yetarlicha darajada bilolmay qoldimda masalan bogemskiy rapsodiyada mana mana bunaqa narsa bo'ladid oddiy oddiy hol mana bogemskiy rap ko'rganimdan keyin o'sha freddi merkurini qo'shiqlarini скачать qildimda topib to'g'risi bu kino kinoni kuchi bu qaysidir ma'noda bir elementarniy kuchi man pafusli nimadirlar berib tashladi demayman film ko'rgandan keyin fredi merkuriyni qo'shiqlarini skachat qildim eshitib yurdim elvis ko'rgandan keyin unaqa hol bo'lmadi masalansizlarchi yo'q masalan elvis kimlar uchun zo'r kino bo'lishi mumkin kostyumerlar uchun grimyorlar uchun yo'q grimyor ham emas lekin manga shu kostyumlar bilan montaj yoqdida o'zi Uh, man o'zi montaj uchun tushganman kinoteatrga elvisga katta narsa kutmagaam montaj yaxshi lekin montaj yaxshi montajda shu ikkita favorit bor o'sha elvis bilan все везде manimcha anaqa elvis preslini ichki kecimasi faqat shu oxirlarida ozgina ochilgana ungacha faqat aldakaim narsalar bilan ko'zimizni aldab yurgan oxirida ozgina to'xtalib o'tilgan и все д kam sevgisini ham ko'rolmay qoldimda ha to'g'ri lekin qanaqa muhabbat bo'ldi unda uni uni rafiqasi bilan qanaqa tanishdi anaqaga borgandami yoqimli voqealar bo'ldi tushundingizmi unaqa narsa yo'q ko'rolmay qoldim balki kimlagadir yetarli bo'lgandir o'sha epizodlari i man uchun yetarli bo'lmadida endi bu shaxs o'zim скрытый shxs masalan juda ko'p narsalari bor edida man haqiqat ko'rgim keldi ekranda haqiqat anaqaga o'xshamaydida lekin bu o'xshab boy qahramonni o'zini anaqasini talkat qilib ketaveradiku и reyd ham shunaqa endi g'oyasi o'xshash bo'lganliuchun uman g'oya emas shakli o'xhash bo'lganiuchun esimga tushgan filmdarda qahramon o'sha misol uchun qo'shiqchi o'zini anaqasini fikrini aytadi va o'shani ichidan o'shandan yo ziyon ko'radi yo foyda yo o'shandan azob chekadi yo yutuq yutib chiqadi shu narsada bunda unaqa emasda elvis polkovnik kelib mana bunqa mana buna qilamiz desa bo'ldi sizn nimasangiz shu u kelib bunaqa desa bo'ldi boyagi boshqa gollivud yozuvini oldiga kelib suhbati borku boyagi bolalar bilan o'zi shunaqa shax ya'ni balki balki mana shu uchun man balki man uchun qahramon bo'lolmagandierasi biz uchun muhimroqdir u shaxsi ya'ni maqtanadigan shaxsi yo'qdir balki masalan shaxs bo'lganda u odam keyin filmni oxirida o'zini ham qo'yishdiyu eis preslini o'sha kadrlarni ko'rdinglaru nimaga semirib ketdi masalan maalannimaga man bilaman men semirib ketganimnid u masalan nimaga semirib ketdi masalan bilmaydigan bilan haqiqatni ko'rish kerakda nimaga o'sha shuncha nechi soat film itki soat qirq minut hech bo'lmasa o'n daqiqa ajratmadim o'sha nimaga semirib ketgan yuragi kasal bo'lganmi ko'p chizburger ko'p burgerlar yeb tashlagan uyqudan turib сразу chizburger sahnaga chiqishdan keyin sahnadan chiqishdan oldin ham ko'p chizburger burgerlar faqat fast fod shunaqa lekin boyagi davlat bilan boyagi problemasi ham qanaq qilib yecilib ketdi borib kelganda eyinhamasi joy joyiga tshb ketgan key звезда bo'lib ketdi keyin u yog'iga davlat nimaga endi ruxsat berib qo'ydi birdan yo boyg o'zgarib ketdimi prezident o'lgandan keyin o'sha davlat o'zgargani haqida ham fikr yo'qda qanaqadir birdaniga hammasi yaxshi bo'lib ketib qoladi o'zngiz o'shanda sevgilisila uchratib qolarmishda u qanaqa uchratib qolganmish bu manashu savollar ko'pda o'sha uchun ham man o'sha savol juda ko'p mayli bir nechta savol bo'lsin lekin juda ko'p bo'ldida savol shuning uchun ham dem demak техническиy taraflama yaxshi filmda montajda yaxshi bir keyin yana bitta xato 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 deymizmi yo xato demaymizmi marketingvi sistemasi borku o'sha espr o'zi judayam ko'p juda pafsa berilib tashladi lekin instagramga kirsam qo'shiqlari doja ketlar saundtreklarni aytib tashlagan lekinchi mana bunaqa ib ketgan musiqalarda <muchas> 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 sezdinglarmi qanaqadir boshlanishini <laughs> qo'yishyaptida eng tarqalgan naqoratlariga <laughs> kelganda kesib qo'yishyapti sezdinglarmi <laughs> shunaqa holat <laughs> ham bo'ldi mana aytaman desam bo'ldi kesiladi voy deyman naqorat naqoratkueng odamlarni esida qolgan joy boshini olib kelyapti hozir mana aytadi hozir man aytadi desam yo'q olib tashlaydi boshqa kadr bo'lib ketadi man uchun plus tarafini aytanmi filmni o'sha boshida epres birinchi chiqish qiladiyu gitara olib chiqib ayol kishilar baqirbyboradigan joy rok o'ynab boshi shunaqa ushlab oldi lekin meni ham to'g'risi bosh boshim mana shunday oshadi bauma o'zini kadrlari bilan динamичный kadrlari bilan nima qilyapti bu bola bu bola o'zini tashlabergunigacha lekin zo'r shadi ha. yomon emas yomon emas undan keyingi sahnalarda o'z mana bunaqa narsa ham boldi bo'ldida boyagi elvis preslenni o'zining musiqasi ketgan payti endi meni tushunishim bo'yicha shaxsanham bu ham hozirgi tomoshabinga moslashish uchun muzikalariga zamonaviy baslar qo'shilganda ana shu narsa manimcha biz qabul qil olmadik o'shani keyin o'sha boshidagi sahna balki adashayotgandir man muzikant emasman o'sha akustika gitara olib chiqadiku orqasidagilar orqasidagi odamlar ham manimcha akustik gitarada bo'ladi rok muzika ketadida qattandir bilmayman u qayterdan chiqadi rok muzika ketib qoldii qayerdan keldi u muzika dedim lekin o'shadi o'sha epizodi şey, ushadi mani o'sha manimcha единственный epizod o'sha ретны montajlari bo'yiha o'sha o'sha kadrlar yana bundan boshqa kadrlarni ham juda chiroyli qilib qo'ygan rang to'g'rimi koloristika plyus e, anaqa montajlarga можеt kurashga kirishib ko'rar ha. lekin лучше filmga kostyumga все везде и сразу bu ko'tara oladimi bu shuncha narsani lekin rosa ko'p mukofotlar olib yotibdi shu film nimaga biz unaqa to'xtalmayapmiz bu filmga ko'p gaplari bor buni ham o'sha yuqorida aytilgan boyagi oskarni to'g'ri kelmaydi deyapsizlar yo'q menimuchun to'g'ri keladi haqiqatda to'g'ri keladigan film to'p ozgina izohlayman film nima qildi boyagi davrlar almashadi erini oldingi boshqa olamdagi anaqasi kelib uni olib chiqib ketmoqchi bo'ladi kak boyagi matritцsаda qolipdagi holatingnin olib chiqib ketmoqchiman biz yutishib chiqishimiz kerak degan anaqasi bor e, lekin kinoni основной anaqasi nima er boyagi oilani boyagi anaqani saqlab qolmoqchi otasi ham xuddi shu narsada <laughs> qizi yur olib chiqib ketib boyagi qora tuynakka olib bormoqchi bo'ladiku u nima bu filmni boshida eri bilan chiqib erini tanlab chiqib ketganligi uchun otasi voz kechadigan joyi borku <laughs> <laughs> bo otasi norozi bo'lib qoladiku <laughs> o'sha joyda rozi bo'lishing kerak san misol uchun sani farzanding nimanidir tanlasa san unga qarshilik qilmasliging kerak просто qo'yib yuborishing kerak uni degan qanaqadir bir xulosami shunaqa fikr yotadida san qo'yio kerak ona deydi boyagi qizini qizi nima uchun имеnnо onasini olib chiqib ketmoqchi bo'ladi san onasiga onasi qiziga qarshi birinchidan qizini o'zi onasidan chiqib keta olmayapti a onasi oiladan chiqib keta olmayapti boyagi tizimdan chiqib keta olmayapti har kun ishlaydigan tizim bir kun ishlamasa nalogga yetmaydi puli hamma narsa proбlemа bo'lib qolgan bo'ldi sen yubor ularni o'ziga o'zi mayli nalog to'lamasa ering ketadi lekin sen o'zing erkin yasha degan ma'noda borda и mana shu taraflama man o'ylayman hozir man endi qisqaroq qilib al manimcha juda yam to'g'ri keladi oskar anaqalaria jasur aka olish mumkin finalda man juda bir katta narsa kutardim shunaqa tugatib finalda shu nima deydi shunaqa tugatib qo'ymasin deganimda de shunaqa tugatib qo'yidid qizig'i bor bular <laughs> gapirganingizdan <laughs> <laughs> keyin qanaqa ayting shu qanaqa tugatib qo'yma degandingiz va qanaqa tugatib qo'ydi tomoshabinlarga tushunarli bo'lishi uchun şey man o'zi qizi onasi taraf bo'ladi deb o'ylavdimda aslida hozir onasi qizi taraf bo'lib ketgan manimcha oxirida hmm. ya'ni qaysi hozir bar baribir anaqa qizi taraf taaf qaysi muammo bo'yicha qizi qanday tarafda edi o'sha nima ochishingiz kerak o'sha narsani qizini o'sha buzilgan jinsiy orientatsiyalarini anaqasi o shunaqa ilmiy terminda shunaqa bo'ladimi shuni oyisi qabul qilish kerak bo'lgan kinoni boshidan oxirida shuni qabul qilib qoygan qabul qilib qo'ygan va как бы ko'zi ochilganga o'xshab qabul qabul qilmaganda manu turmasdida aka bu ham borlik judayam ko'p narsani qorishtirib tashlaganichi tashlaganiga qanaqa qaraysizlar shartmidi u hamma narsani mana shunaqalarga qorishtirib tashlash manimcha yaxshi l haqida o'zlarini nazarida masalan o'sha marvelda ham yaqinda chiqdiyu doktor strange yo'q me'yor me'yordan ortib ketmaganmi sizlar fikringlarcha manimcha yo'q hi so'zlar ham ranglar ham наоборо hamma narsa наоборот man yana yana boshqa variantlarni ko'rgim keldi menga eng yoqqan varianti tosh bo'ldi judeng tosh bo'ldi shuncha ideya qilgan zo'r narsalar qilganda oxiri nimayana qilganda masalan oskar uchun kino olish kerak emas o'roqlr bellashuv uchun kino olish kerak emas oilon og'aynim ko'ribdidaana vailion vi v o'sha film bor aytgancha от души harakat qilibdida bechora lekin nimagadir ko'rinmayapti u ham kino anaqa kino anqaimavjud bo'lgan hamma anavi buzilgan anavi shaxsiyatlarni hammasini tiqqan kino industriyani o'sha boshlanish davrlarini ko'rsatuv o'sha charli chaplinlar bor qanaqa charli chaplinni orasiga hozirgi zamonko'rdizdagi odamlarni tiqish oskar uchun tiqqanda lekin kir olmadida и ру ozgina ketib qolibdida oskar uchun olinmagan filmlar deb qaysilarni ayta olasizlar hozir shu yerda неожиданно kelib qoldi bu yoqqamansheshho'p avatar <inaudible> avatar oskar uchun olingan menimcha yo' man kemerinni kemeronni unaqa deb o'ylamayman ну spilberg kemeronni o'sha nima deydi oskarni ko'rgan odam okar oskarni shundoq ham berasan deb oskar uchun munosib oskar uchun olinmagan film o'zi oskarga munosib endi misol uchun man <imitation> eng yaxshi filmligi uchun <imitation> aytmayman <imitation> o'zi grafika deysizmi montajistmi har taraflama oskarga o'zi munosib film misol uchun grafika bo'yicha hozir man umuman raqobat ko'rmayman yo' mana bu filmтреугольник печали man mana shu filmda реально maza qilandim треугольник печали bilasizlarmi o'rtoqlar bu ham anaqa mukofotlarni yaxshi ko'radigan rejissyor kanni oldilar ma'lumot uchun kanda eng yaxshi oltin palmani oldilars juda yam достойный judayam достойныy oldi чем anaqadan ko'ra titandan ko'ra titanikdan ko'ra titan ko'rolmadim titan boshida ozroq ko'rdim qabul qilmadim bodi xoror deyiladi yo nima deydi bodi xorrurlar masalan ko'rganman endi ko'zim o'rganganu un unaqa darajada o'rganmabdida shu unaqa darajada o'rganmagan ekanda jurilarni ko'zi ham shuning uchun bergandir bilmadim триугольник печали to'g'risi ko'rganimdan xursand bo'ldim shu filmni shu gapni aytdi ko'rganimdan xursand bo'ldim shu filmni rahmat hech nima ololmaydi degan film deb o'ylayapsiz lekin nimaga af xafa bo'lmayman olmasa ham nominatsiya turmasa ham lekin yaxshiku film прекрасный to'g'risi qanaqadir boshida umuman boshqa mavzu bilan ochildi bu boshqa mavzularni теориa qilib o'tiribman hozir mavzular ketib qoladi o'sha uch qismga bo'lingan ha por birinchisi boshqa tema ikkinchisi boshqa uchinchisi umuman birinchisi o'sha o'shaочк haqida ikkinchisi kema haqida uchinchisi orol haqida orol haqida satirik satirada buni qabul qilaverasiz pasabaadar keyin tepaga chiqib qilishi bunichi bu filmni kuladigan joylari borda ba'zi bir odamlar kulmaydi buni ko'rsa keyin final final tomoshabinlarga topshirgan nima bo'ladi finalda o'sa yo'q endi finalni hozir finalgacha yeta olaylik deb taxmin qilib qilmaylik endi hozir final esimga tushib qoldi final final juda zo'r tugatgan xursand agar anaqa pikida tugatib qo'yganda agar bundan boshqacha tugatganida bilmadim zo'r tugatdi e tugab qoldim dedim bunaqa tugamaganda может bizani esimizda uncha qolmasdi yakunini o'zi bizaga yo троник pechali haqida hozir ko'p gapirmayman man пеалиni ko'ringlar o'rtoqlar agar kim ko'rmagan bo'lsa ko'ringlar yaxshi fi eng eng menga yoqqan tarafi feminizm misol uchun kapitalizm umumiy zamonaviy demokratiya bo'yicha hamma nqai tanqidiy satira bilan kulgan ustida ayniqsa shu hozirgi mana bu instagram degan qizlar boru hattoki o'sha yeb ichayotgani rasmga olganlarigacha tiqib tashlagan narsalanin judao'ol и o'sha o'sha aktrisa o'libdi bildinglarmi qaysi aktrisa joyjona anv qaysi aktrisasi o'sha instagramdag youtuber qizni o'ynaganku model qiz o'shaotib 'sha o'tib qolgan yaqinda shu uchun ham berish kerak o'sha qizni xotirasini xullas anv nima deydi anavi epizodi bor keyimani ichida ovqatlanadigan epizodi zo'r topilma bu o'rtoqlar b yaxshi rejissyor yotibdi kadr orqasida anavi hammasiga o'sha suv suvdagi ana baliqlardan qanaqadir ovqatlar nimadirlar bou korabl uchun ham balki o'skira o'skir olar tepaga ko'tarib kapitanni o'zigachizburger bilan fri berib qo'ygan tamom bo'ldimda mikrofon bor edi mikrofon bor edi keyinma bundoq qo'zg'aladi suhbatlarda ham stib turadiki qozg'aladab olib ketgandek bu siyosatni yomon olib kinoni tushunmagan tomoshabinlar bua rosa boshida boyagi filmda uchta qism dedikku birinchi qismida bu yigit bilan qizni anaqada restorandagi suhbatida aytadiku ayol modellar uch barobar ko'p pul topadi deydi erkaklarga nisbatan deydida pul to'lash bo'yicha anaqa ketadiku chiroyli chiqqanda unda nisbatan boygi feminizm en film zamonaviyku endi hamma narsa teng yigit shu narsani tushuntirmoqchi bo'ladida biz tengmizku deydi bir xil to'lashimiz kerak desa qiz qabul qila olmaydi yo'qanqami gender tenglikka ham gapirib qo'yishadiku qizlar lekin bu tarafga kelganda boshqacha bo'li sen o'g'il bolasanku deydiku bizda hozir gender tengligi dunyoda ham radikallashib ketganda juda ham chuqurlashib qolishganda u j chuqurlash emas o'toqlar yo' endi mana shu narsani satira qilib gapirganda ko'rsatgan eng qiziq joyi oxirida boyagi e, boyagi koreys ayolda xizmatkor bo'lib qoladiyu yigit o'shanda boyagi narsa teskari bo'lib qoladida tushundingizmi boyagi yigit endi uch barobar ko'proq pul topadigan odam bo'lib qoladi boyagi orolda hmm. boyagi o'rinbosari qiz esa chetlashib qoladi o'же o'shanda teskari munoabat bo'ladi yigit nisbatan unga lekin anaqa beradi baribir degan narsa borda o'g'il bola o'rni almashib qoldi o'ri almashib qoldi lekin o'g'il bola unda ham sal simpatiya qilib turibdi tushuntirdim baribir tushunmas ekansan deganda oxirida boshida tshuntirmoqchi bo'ldim baribir tushunmasa an tushunmas ekan qanaqa kitob o'qiyapti deyotgandiz o'shanda ko'rayotganm jas joy jams o'sha kitob markiz kommunist kim bo'ladi mars bilan leninni o'qigan odam kommunist bo'ladi antikommunistas va Lenin uchun sho'ladi ko'p narsalarni potekst berib ketganz'rhiasiz e odam tushunadi xo'sh лучший filmda jasur aka sizni taxminingiz menimcha, o'zimni oskarimni banshi inshennga beraman bo'ldi ketdik sardor aka o'shangami bansheshen o'zimni oskarimni mendan ham kimdir so'rab ubosin Siz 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 Fabel fabilma beraman bering Fabel. gaplashmadik shu haqda lekin keyingisi лучший film на иностранном язык qaysi biriga beramiz yo agar на западном фронте без перемен ko'rganman faqat anaqani argentina oldi lekin mana ma'lumot uchun buni ham chiqarib olganman oltin globusni argentina oldi qanchalik to'g'ri bo'lar ekan назапный фронт без del toro olsa kerak ha ha del toro slar doim oladi oskar qolgani qolganini endi rejissyorga to'xtaladigan bo'lsak q to'xtang to'xtang bu to'xtang to'xtang film qolib ketdiku ko'rmadin bir ovozdan gilermo diltorami pino ko ketdik sizda ham shu variant ketdik документальный film ko'rmadik buni ko'rmadik men ham ko'rmadim buni лучший rejissyor acha gaplash bilmadim o'rtoqlar o'rtoqlar aytinglar lekin qaranglar spilberg yo'qmi e mana anaqa kemerin yo'q ae yozib qo'in bit ovz mayli yaxshi bitta ovoz kemani topgani uchun manda ham shu sizda ham nega anaqaga bermayapsizlar martin martinma yoq martin makdonelgga bergan bo'lardim hozir qanchalik darajada dramaturgiya kuchli ha to'g'ri lekin bua rejissyori topilmalardada hozir rubin eslin sizdachi aman ham spilberg bilan mana shu martin manda ham keling biz ikkalovimiz spilberga ovoz beramiz ikkita shunda ikkita ikkita bo'ladi ketdik лучший муь qaysi biri hammanglar sevimli hammanglar uchun sevimli bo'lgan ostin batler elvis yo'q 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 kolin farrel возможно ну lekin man bunga ovoz bermayman mani ovozimni qo'shmanglar nega yo'q yo'q brenda frezer ko'rmagunicha man ovoz bermayman man hamman ham shu yoki kolen farel yoki anaqa elvis ostin oladi elvis olmasin yo'q oskar o'skroni fikrlaganimizda oskarni fikrlaganimizda brenda frez rosa kerak or chunki an dramasi bor aktyor o'zini olsa qanaqadir nimadirlar bo'ladi lekin anaqani oltin globusi kolinga berildi qaranglar oltin globusi kolinga berildi anaqani osim batlerga berdi eng yaxshi drammatik aktyor нет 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 brendon frezerga anu berdi kritiklar beradiku o'zi kritik o'shani oldi kritik rezer demak hop biza kimga beryapmiz frezerga frezerga beraman

qanchalik to'g'ri uzr to'g'risi o'bitta narsni aniqab olisimiz kerak bizar hozir oskr konkret aniqlamoqchimizmi yo'qmi aniqlamoqchimi yo'q o'rtoqlar ozir bu shunchaki taxmin bularni o'zimizni subyektiv fikrimiz balki qanaqadir nima deydi intriga bo'ladi tomosha qilayotganimizda yani bizni taxmin qilganlar yutarmikan shunaqa narsa muxlis sifatida o'tiribmiz qanaqadir bir professionallar qaramanlar ikkiga ikki banchi kolin farrel bilan brendon frazerga yozib qo'ydim anaqani ushlash uchun Austin Butler ham yaxshilik hozir mani urib ketish. yo'q qaranglar Paul meskal ostin batlerlar bular yosh aktyorlar Men unchalik o'ttiz bir yosh ekan iemas lekin demak manga ozginacha bo'lsa ham qiziq bo'libdi man kirib dan ko'rib chiqdim uni yoshlarini. yoshlarinimanunaqa nars ham borda lekin ashulalarni chiqmadim. qilmadim qaranglar 50 elusa ham keyin ketdi ko'rmadim to'g'risi hech bir anaqa olmayman. gлaвный gerрой bo'lganda bitta qahramon bo'lgan ko'zga ko'ringan banchisi raqobat ko'p bo'lganda bir xil tempda aktyorda lekin kolin man o'rnida boshqa aktyor umuman tasavvur qilolmadan конечно o'sha uchun man uchun конкретно yaxshi ko'rgan aktyor yo'n anaqa shuning uchun kolin feman uchun munosib ho'p keyingisi eng yaxshi ayol aktrisa u lekin keyt planshet shunaqangi ko'p ovozlar olyapti lekin anna darm ham yaxshi mishel ulim yaxshi mishel yeo ham yaxshi qaysi biri mana buni bilmadim sh oladi lekin anna dianozga berardim qanaqa javob bizaoskar yo oskarga yaqinda mishel leonik yeonik все де сразу lekin anna dianoz anna dianoz osa kerak olmai lekin man shunga berdim nega o'zi bittagina yo'nalishda qo'yilgan shu bechora blondinka nimaga shunga ham bermayapsizlar bechoraga o'shaasizami ko'rganimda keyin planshetda qanaqadir bir balki mani xatoyim katta narsa kutib yubordim ijrosida chunki yaxshigina kuchli aktrisa to'liq masda shuning uchun hozir ikkilanib turibman lekin oskrona fikrlagamidaoskrona fikrlaganimizda bu lm kerak yo'q manimcha taybo mishel o yaxshi o'ynaganda fabel lekin u anaqa emasda главныйda emasku misol uchun лучшей женский rolda mana mishel oa yo'q filmda bosh qahmaon film unga qurilmagan balki yutuq ham shundadir kit blanshet taxmin qilib ko'ring oskarona fikrinizmi yo sardor faxridinov bo'lgan sardor fahridinov fikri bo'lsa ket blanshetni o'zim o'ynatgan bo'lardim film ozi o'zim annadi armsga beraman oskardagi hakamlarga mishelni manga oskardegi hakamn fi kerak emas jasur kerak hal qiuvchili o'shada qani sizniki shu anna dmi manda ham anna chunki harakat qilgan anna harakat qilgan uni harakatini nolga baholaolmaymizda yo yaxshi o'ynagan bo'lishi mumkin emas второй planaga kim berasizlar brendon glison brayn to'g'risi bari mayli oskar olmasa ham shu bola lekin mana shu bolaga qanaqadir to'xtab turinglar jad jad hersh amakisini o'ynaganmidi briyan tari genri mos oz ko'rmadim buni lekin barri k bu zo'r bola krasavchik yaxshi o'ynadi to'g'risi yodi manga manga ham lekin anaqa oltin globusda mana bu oldi все везде degan ke yu kuan degan aktyor o'sha bahi sherarni ko'ringlarda o'sha bari kyogan aynan mana manashu keyin ko'rila ke hu kuanni ko'ringlar k yu ko'ringlar agar aktyorlik nazariga bu kasbga qanaqa nazaringlar sizlarni bilmadim k qaysi o'sha qizimni obralini yo'q qizeria erka jikichanao jiki changa o'xshagancha esladigiz barri koganni ko'ringlara <laughs> qaysi variant barri kyogan o'sha o'shanga mana barri kgn ko'ringlar o'sha aynan o'sha <laughs> qirg'oqdagi o'ynashini ko'ringlar sizchi yo hozir barri kyoganga bergan ekanman o'zi belgilab qo'ygan ekanman lekin hozir turib o'ylab qoldimda qisqacha izoh qilaman brendin glison <laughs> deyarli gapirmaganda kinoda uh -huh. lekin o'sha raqib tomonini ikkinchi tomonda film oxirigacha o'sha borganda o'sha uchun mani hozir fikrim o'zgardi brendon glisonga beradigan bo'ldim zato film bitta <coughs> u <coughs> ham uh, o'sha film bu ham o'sha film keyingisi лучша актриса второго плана hozir oltin globus aytadigan bo'lsam черная пантера va ka oldi qanaqa qaraysizlar bu fikrga aytgancha mana shu film chunki чернай pantera hamma bir ovozdan чый panterga berib qo'ydim nimadir berilsin bechora anavi nimada bo'zminchi shuni xotirasi pantera panter manimcha olishi ham aniqroq' lekin b mana anjela baet keyingisi ssenariy manimcha anhi sherin original ssenariy sizgachi manshui be bir ovozdan oozda belgilab ham qo'ydimo'ykedik original треуголник печал beray man hech bo'lmasa bitta shunga на западном фронте без переменbir ovozdanmi toa bor ekan lekin toa ham bor ekan merik nimaga shu film rosa shov shuv bo'ldide biz umuman gaplashmadik hu lekin говорят женщины bor ekan o'rtoq nima qilamiz ko'rmasdan turib shunga er bitta ovoz bunga berib qo'yamiz bitta на заpaдном a aytganchi dота ham bor ekan yo'q yo'q rmaymiz man bermagan bo'lardim sizchi olti ham bo'lsa bermagan keyin nima bo'lardimxaf bo'lihmasin demak ikkiga ikki qoldirdik aдаптированный ssenariyi operator империя света degan kinoni bitta odam bor

keyingisi лучшая работа художника постановщика qaysi biringa beramiz avatar bor ekan bu yerda vavilon ehe fabelman bor ekan manimcha vavilion olsa kerak nimadir berishadi baribir unga ham ba judayam vavilon, lekin vavilonda lekin shunaqa ko'p kritikaga anaqa bo'ldi <coughs> sababchi bo'ldi shu film demak bitta ovoz vavilonga художник постановщик yana kim nima beradi путь vaдеga bermaysizlarmi

kotyumn elvisga beringlar hech bo'lmasa mayli vakanda ham bor ekan все везде и сразу anovi qizni obrazlari qanaqa edi eslanglar ho'p man elvisga beraman kim все и везде и сразуga beradi kim ochdi savdosi bo'lyapti man yuma vavilonga sizchi elvisga qoldi kostyum beringlar bechoraga черный нbering ha mayli juda judayam zo'r raqobat bo'ldi bilmayman buni olmasligini bilaman qarasam интрига uchun berdilar ha keyingisi лучший звук avatar avatar v betmon ham bor ekan to'xtab turinglar bu yerda betmn betmin bor bu yerda lekin to'xtang stop rius серьезный ishlagan bu buyerda odam mazza qilib ko'rgan man o'sha kinoteatrga borib ko'rganman uch soatdan ko'pincha uyquga ketib qolishi mumkin lekin uxlamadim betmanda mazza qilib ko'rdim boshqa anaqalar yo'qligi hayratlanarli bu film betman haqiqatdan лучший звук berish kerak topgan man to'g'risi man achindim o'sha film ko'rgan yetkazgan achindim xafa bo'lmanglar kim nima deb tushunsa tushunsin лучший звук o'rtoqlar yaxshi на западный фронтman berdim звук меn betmanga beraman bitta turibdi shuni olish kerak davrga mos qilgan sizchi на западном фронте без перемен ikkitaga bo'lib ketdi yaxshimaslik <laughs> ne rema betma olish kerak лучше оригинальный saundтрек man shu inisheria vavilonni ko'rmadim balki yaxshi yozgandir bu kompozitori yaxshida anaqa a ehe kompozitori yaxshi mana shu inisherinada особый qanaqadir bir kompozitsiya ko'rib tashlamadimda ham unaqa bo'lmadi fabelmaeyda fabelmanda muzыikani olib tashlasa ham yaxshi ko'rib ko'rardin shu kinoi lekin muzika bilan chiroyli bo'lgan на ападный фрон keladigan bo'lsak muhitga urushga shu inson uchun beringlar shu hamma narsani shunga yo urush mavzusi o'zim uchun nozik bo'lgani uchun juda chertib ko'radigan mavzuim bo'lgani uchun bu ya'ni qo'pol qilib aytganda kirish qiyin urush mavzusidagi filmlar shaxsan o'zimga lekin mana mana shu назаныrdi shuning uchun kitobini tugatmasdan keyin o'zim ko'rib qo'yaman tez tez kitobni tugating keyin ko'ring bes на западный originalni san o'rtog'igizni gapiga kirmagan holda manga jasurni fikri qiziq shu vavilion bo'lsa kerak ha xudoga shukur sizni fikringiz западный фронт manga qancha intriga bo'lsa shuncha yaxshida a man bo'lsa ovozimni mayli beraman fabln man nimaga unaqa filmlarga ovoz beryapman inтtriга saqlash uchun лучшая песня man qo'limni ko'tarib черная panteraga beraman man черная panterani o'sha lift maapni eshitmadim eng qizig'i hamma saunтрni eshitib yo'q lekin lekin bitta narsani qo'shimcha qilib ketishim kerak manga bu qo'shig'idan ko'ra boshqa qo'shig'i yoqqan to'g'risini aytish kerak bu bu emas ikkinchisi bor o'shani judayam ko'p eshitdim eshitanfi реально aytgan рено aytganmi oki o'sha ikkinchi stushdigan o'sha o'sha ashula mayli lekin kasal bo'lmaa tushadigan yaxshi o'shanga ovoz berish kerak eki silarni inglahech qaysini eshitmadimtopganniman topgandi one republic one republic yozganmidi yo'q yo'q anaqa one republic republi aytgan ashulasi o'sha emasmi mana shu hold my hend om esolmadim kim aytgan o'sha qo'shiq yaxshi o'zi filmga qanaqadir mos tushgan shuda jasur aka siz menga qo'shilsangiz bo'ladi in saqlab qo'yoskr oskar uchunkimga manaaga berdim yomon ko'raman o'rtoq oshaning uchun hindlarga beramiz rea mayli oltin anaqani oldi oltin globusni oldi u bu ham yaxshi mana hindlarga hozir topkaniqilib o'tirveradizku lekin one republic bo'lmasachi mayli bo'pti keyingisini keyingisi vizual effekt vizual vizual effekt effekt bu endi однозначно mana bu avatarga qo'rtta ovoz qilib qo'yaymi lekin betmnda ham yaxshi edi manimcha vizual effekt betmin ham bor shumi betmin ham lekin yaxshi edi endi avatar turganda betn agar avatar bo'lmaganda betmnemenda ham shunaqa avatar bo'lmaganda marvelni marvelni cgi va f artistlari juda xafa quvvat oxirgi payt shuning uchun ularga kaular kam dedlaiyn bilan ishlashadi lekin betmenda bir ko'ringlar agar yaxshi ishlashgan shunchaki betmen noto'g'ri yilda chiqib qoldi manimcha noto'g'ri vaqtda chiqibokurchon chiqmadi manimcha o'sha uchun martda chiqardi bo'lmasa kuzda chiqarardi yo'q rivsni o'zini podxodi borda betmenga o'rtoqlar kim o'ylabdi deysiz deysizavatr avatar bo'lmaganda betmenga xullas tushundinglar лучший грим лучший грими прическа evismi kit ham bor ekan o'rtoqlar bu deb o'yayapmantrr kit o'rtoqlar kitikkiga ikki qoldiramiz mayli e betmen ham bor ekan lekin mayi лучший короткометражный фilm nechchi bo'yati endi hech qaysisini ko e montajchi mtam сразу

am qoldiramiz xullas bizada nominatsiyalar tugadi bugun iloji boricha birinchi sonimizda edi xatolar bo'lgan bo'lsa cho'zilib ketgan bo'lsa yoki kam bo'lib qolgan bo'lsa uzr so'raymiz kelgan mehmonlarimizga ham katta rahmat aytaman birinchi sonda shunchalik поддержка qilib kelib berdinglar manimcha juda yam yaxshi obzor bo'ldi почти deyarli deylik deyarli hamma filmlarga to'xtaldik to'xtalmaganlarimiz bo'lsa oldindan uzr so'rab qo'yaman ruscha gapiryapman sizlar gapirib tugatasizlarmi noto'g'ri ma'lumot ketib qolgan bo'lsa tekshirib endi sizda sheroz aka qanaqa bo'ldi yaxshi yo'q yaxshi zo'r bo'ldi o'iunqa ko'paytirish kerak manimcha o'zbek kontentida deyarli kino muhokama yo'q ko'proq qilish kerak endi manimcha juda ko'p fikrlar o'zimiz subyektiv fikrlarimiz bol hech kimda hech kimgaana' aloqasi ham yo'q boy bemalol xo'ja o'tiribdilar xohlasalar unaqar maksimalni komfortni o'tirishga harakat qilyapman nima deydi uh, de, avvalambor boya aytgan gapim muxlis sifatida hamma fikrlarimiz pafos berib voy bu film bunaqa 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 emasda o'zimizga yoqqan simpatiyamizga kirgan o'sha hikoyachini o'sha yoqqan hikoyasi haqida gaplashdik agar sizlarga qiziq bo'lsa haqiqatdan ham ana shunaqa kino mavzusi uh, mana nargiza ko'proq qiladi mana shunaqa podkastlar va har xil mavzularda mana bugungi mavzuyimiz oskar bo'lyapti chunki oskar yaqin bo'lgani uchun juda yam yaxshi o'ylangan rahmat kattakon like obuna bo'ling e'tiboringlar uchun kattakon rahmat obuna bo'lib like bosishni esinglardan chiqarmanglar kinoxonada yana ko'rishguncha xayr kino tugadi